Oyjon yaxshi keldingizmi? Rahmat. O'zingiz yaxshimisizlar? Oyjon, jonimni qotdi bo'lib qolganiga. Voy shirinligisan. Rajaningni. Unaqa dema, hozir qaychini olib kelin. Bu bichamni kesasiz. Bu ko'chada o'rgangan bunaqa gaplarni qayda? Bola. Yema, tomog'ing og'riydi. Ejnot. Bu ko'chada o'rgangan bu gaplarni men. Kiyo bolaga tarbiya bersanglar bo'lmaydimi? Biz ketdik. Bo'pti jiyan. Bashur ichareng. Ko'chada o'rgangan bu gaplarni. Bu sharmanda. It's the one and only Digo Double G.